Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Istanbullik kelin serialidagi Sureyya haqida. Asli Enver 1984-yil 10-mayda Londonda tavallud topgan. Aktrisa 12 yoshida ota-onasi bilan Turkiyaga qaytadi. Hayotidagi o'zgarishlar sabab sarosimaga tushib qolgan qizini onasi Mujjat Gezen san'at markaziga yo'naltiradi. Asli Enver san'atga shunday qadam qo'yadi. Keyinchalik Pera go'zal san'atlar litseyi va Xalich universitetining teatr bo'limini tamomlaydi. Ilk bor 2002-yilda qisqa metrajli oyna filmida suratga tushadi. Seriallarda suratga tushishni 2003-yilda Hay'at belgisi serialda 2 darajali roldan boshlaydi. Ilk bor rolni 2007-yilda Kavak Velleri serialida qo'lga kiritadi. Uning eng omadli roli Istanbullik kelin serialidagi Sureyya rolidir. Aktrisalikdan tashqari asli qo'shiq ham kuylaydi. Istanbullik kelin serialida ham bir qator qo'shiqlarni aktrisaning o'zi kuylagan. Shaxsiy hayotiga to'xtaladigan bo'lsak, aktrisa 2012-yilda aktyor Birkan Sokullu bilan turmush quradi. Lekin oradan 3 yil o'tib juftlik ajrashadi. Asli 2016-yilda Marat Boz ismli xonanda va aktyor bilan uchrashishni boshlaydi.